Bismillahir Rahmanir Rahim. Maşallah, tabarakallah. Mana men hozir Uhud tog'idaman. Madina Munawvarada eng katta tog' uzunligi 7 km. Inshaalloh mana hozir biz Uhud tog'idamiz. Mana Madina Munawvara. Alhamdulillah. Hozir musulmon birodarlarim, sizlarga inshaalloh bi iznillah xos Alloh uchun sizlarga mavzu tayyorlayman. Mana musulmon birodarlar, mana tong otyapti Madina Munavvarada. Alhamdulillah. Mana shu ko'rib turganlaring Uhud tog'i. Subhanaka ya Rabbi. La ilaha illalloh. Subhanaka ya Rabbi. Subhanalloh. U quyoshga chiqishini qaranglar. Subhanalloh. La ilaha illalloh. Bu Alloh taoloning mo'jizasi-ku. Subhanalloh. La ilaha illalloh. Alhamdulillah. La ilaha illalloh. Uhud tog'iga chiqamiz inshaalloh. Bismillahir Rahmanir Rahim. La ilaha illalloh. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Musulmon birodarlarim, inshaalloh albatta davomi bor. Alloh rozi bo'lsin sizlardan. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Assalomu alaykum va rahmatulloh. Alhamdulillah. Robbimizga hamd sanolar bo'lsin. Va sevimli payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamga salovatlar bo'lsin. Sallallohu alayhi va sallam. Musulmon birodarlarim, menga ko'p akalarim va ukalarim iltimos qilishdiki, mana shu Uhud tog'idan bizga kamga mavzu qiling deb. Alhamdulillah, hozir ko'rib turgan joylaring men Uhud tog'idaman. Bu Uhud tog'i Madina Munavvarada joylashgan 7 km. Va shuni hozir men chekkasida turibman. Bu Uhud tog'ida ko'p rivoyatlar bor. Ulardan bitta hadisda aytaman, Anas ibn Malik roziyallohu anhu aytadilarki, bu sahoba Rasulullohimizni 10 yil xizmatini qilgan sahoba. U kishi aytadilarki, payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam aytadilarki, Uhud tog'ini men yaxshi ko'raman va Uhud tog'i bizni yaxshi ko'radi. Imom Buxoriy rivoyat qilgan bu hadis sahih. Va hattoki bu tog'ni yaxshi ko'rishlik, sevishlik bu iymondan. Bu tog' muborak tog', bu barakali tog'. Va payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamni uylari Uhud tog'idan uzoq bo'lmagan. Mana shu atrofdagi Masjidil Haram hozir yaxshi ko'rinmaydi. Hozir mana shu yerdan shaqa uylari yaqin bo'lgan. Mana shu Uhud tog'i ko'p narsaga guvoh bo'lgan. Mana shu Uhud tog'ida G'azvatul Uhudda jihad bo'lganda shularda 70 ta sahoba shahid bo'ladi va shularning ichida payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallamning amakilari shahid bo'lgan. Alloh rozi bo'lsin sahobalardan va qabrlari sal uzoqroqda inshaalloh sizga ko'rsataman. Musulmon birodarlarim, kunlardan bir kun kelib mana shu Uhud tog'ini tepasiga endi qayer aniq aytmayman, lekin mana shu Uhud tog'idan payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi va sallam uchta sahobalarga keladi. Abu Bakr roziyallohu anhu va Umar roziyallohu anhu va Usmon roziyallohu uchta sahobalardan chiqadi. 4 kishi bo'lib chiqishadi.
başında subhanallah Allah'ını amri bilan toq qimirlaydi, larzaga keladi, toq qimirlaydi. Va shunda payg'ambarimiz Muhammad sallallohu alayhi vasallam aytadilarki, usbut, ya'ni toqta, toqta. Va shunda Allohdan amridan toqtaydi va aytadiki, shunda Rasululloh, bu tog'da seni nabiying bor, ya'ni Allohning rasuli bor. Va Siddiq, Siddiq kim? Bu Abu Bakr roziyallohu anhu va Usman va Umar bor dedi. Va shunda tog' Allohning amri bilan toqtaydi. Subhanaka ya Robbi. Endi subhanalloh, nima uchun tog' qimirlaydi? Hamma hayron qolishi mumkin. Olimlar ijtimo qilib aytishadiki, subhanalloh, shunday muborak tog' ularni hurmatidan, ya'ni payg'ambarimizni hurmat qilganidan va uchta sahobalarni hurmatidan, mana shu tog' hurmatidan mana shunday qimirlaydi. Subhanalloh, bir xillar Abu Bakr roziyallohu anhuni la'natlaydi. Auzu billah, shunday iymonlik sahobalardi. O'sha kun musulmon birodarlar, mana shu tog'ni sevish bu iymondan. Sizlarga ayt, mana shu qisqacha ma'lumot aytdim. Bu tog'dan kelib ko'p kishi umrachilar va hojilar keladi. Bu tog'ga kelib faqat ibrat olish kerak. Ya'ni Rasululloh bo'lganlar va sahobalar va 70 ta sahobalar jihod qilishgan va shahid bo'lishgan. Subhanalloh, bu tog'ga kelib qumlaridan, toshlardan olib baraka olish kerak emas. Alloh rozi bo'lsin sizlardan, hurmat bilan Baxtiyor Mukarram xonog'li, xos sizlardan Madina Munavvaradan, muborak tog'dan, Uhud tog'idan. Assalomu alaykum va rahmatulloh.